Тебе что? Ты откуда? Грыжа bilan kelganman. Qayerdan? Buxorodan kelganman. Ye. Rossiyadan ko'rib yurardim, o'shanga keldim. 3 kun bo'ldi kelganimga o'zi. Yo'q, nima bo'lyapti? Og'riyapti. Грыжа ana bu bir nima qiladi, chap oyog'im ishlamay qoladi, yurolmayman, даже tualetga ham chiqolmayman. Hozir o'ng oyog'im ikkalasi ham bo'lgan. Og'riq bo'lyapti. Og'riq, ha. Birinchi seansi bu. Ha, birinchisi. Chap oyog'imni qorinchasi bilan soniga ko'p beradi. Och ko'rchi. Ishlamaydi. Qorinchasiga yo'q og'riq. Ha? Nima? Yo'q og'riq. Nima yo'q? Og'riq yo'q. Hozir bormidi? Yo'q. Hozir bormidi? Ha, bor edi, o'tiraman, o'tiruvdim. Ye, tavba, tavba. Shu aldayapti. Oy, ozgina ana sherimga bor, endi massaj olganim uchun o'sha og'riq beryaptimi nimada? Endi Oyog'im ko'rchi. og'riq olgan. Ye, ibi. E, ating nima ating? Ana, ana sherimga. Isming nima? Munira. Munira. Umid Endi ko'rchi. Ha, shunaqa qilsam qilolmasdim-da. Ha, ye, mana kelin salom qilishni bilasanmi? Yaxshimisan? Bilaman, yaxshi. Bitta seans. Rossiyadan qayerdansan? Rossiyaga Ximkida ishlayman. Ximkidami? Moskva o'zida. Baxtli bo'lgansan.